Rossiyada qanaqadir shtraf qilib, zabt etilgan bor bo'lsa, chiqmagani ma'qulroq. Agar hamma yoq joyida bo'lsa, muammosi yo'q. O'ziga olib ketiladi, xavotir olmang. Davlat tomonidan yoki o'zini aybi. Bo'ldi, заложение ga chiqib o'tirib turaverasiz, aka. Tashqarida. U aybi bo'ladi, o'zini aybi bo'ladi. Agar Ha? Bir soat sabr qilib turing ularga. Ha, cho'laman. Uzoqqa ketib qolmang faqat. 1 100 000 so'm metrgacha. Metro kuchli, metro Московский. Metro kuchli, Московский boramiz. Xo'p. Bilet berasizmi? E, bo'ldimi? Bo'ldi, chiqaman. Biletingizdan. Hech kim. Rahmat. Ha, qanaqa shunday ketsangiz aziza. Zar. Borib kelmoqchi bo'lganlar yozamiz. Ekranga ikki martadan laykni bosinglar. Zohid akamni ko'zi kuyib ketsin. Yozinglar ekranga layk, подписка ni bosinglar, ekranga yozinglar. Ikki martadan ursanglar ekranga. Ekranga ikki martadan urib, подписаться tugmasini bosib qo'yinglar, Zohid akamni ko'zi kuyib ketsin. Yaxshi. E, bor qo'la kimniki bormi? Meniki. Yo'lga chiqmadinglar aka? Ichqoralar, baxilni bog'i ko'karmas hech qachon deydimi? Bo'ldi, bo'ldi. E, astag'firullah. Karvon bitta, rizqi mingta. Nima bo'ldi? Rahmatulloh Mut. Nima degan men? Nima dedim? Qani nechta odam bor? Aytmayman, 10 odam berib yuboring. Nima qilaylik uka? Ko'rdingizmi aka, aytganimni qilyapti, ko'rdingizmi? Sigaret berib og'ay. O uka. O. Ha, yana bitta keldida. Так, Jo'rabek, ha. Undan oldin kim keldi? G'ulomjon, undan oldin Bobo Murod keldi. Uchta keldi odam. Kuyovingiz qilmadimi, amaki? Kuyovingiz telefon qilmadi deyman. Hop, uka. Kim? Ha, Daris qani? Daris. O'tyapti. Ha, bo'ldi. Kirib telefon qoling yo'q. Ha, o'tyapti, o'sha ketyapti-yu. O'zi. Связь ga chiqmadi do'stlar. Ha, u borish kerak давно уже. Xo'p. Hozir ikkita Astana ham ketdi, ha. Qayerda ikkitasidan? Meni ikkita Astanamda. Kimga sudga topshiryapsiz? Hech kimga sudga topshirganim yo'q, asha tomonda ekan deyapman, Rahmatulloh. Kim? Ichi qoralar, baxilni bog'i ko'karmas hech qachon. Kim ash tomonda? Bizga layk bosing, подписка uring. Tashkent, Moskva. Ikkita kam. Moskvaga ikkita kam. Kim bo'ldi amaki? To'rtta layk bosganga Bo'ldi. Kanalimizni rivojlanishiga hissa qo'shing. Layk va подписка bosishni unutmang, do'stlar. Tashkent, Moskva, Sankt-Peterburg avtobus. Tashkent, Krasnodar, Volgograd, Saratov, Rostov na Donu avtobus. Sochiga ketadiganlar ham telefon qilaverasizlar. Ekranda nomerlarimiz. Ekranga asta-asta ikki martadan uringlar, do'stlar. Tepada qizarib turgan подписка tugmasini ham piqqida bitta bosib qo'yasizlar. Hali. Bu hafta bo'ladigan payshanba, juma bor. Ha, ertadan keyin, ha, chorshanbadan keyin payshanba, jumaga bor. Payshanba, juma. Aha. Mana shu hafta. Mana shu hafta payshanba va juma kunlari. 6 ga to'g'ri yetib kelishlar kerak. 8:15 ga reys qo'yilgan. 8:15 ga reysimiz, 6 ga to'g'ri yetib kelish kerak. 18:00 ga to'g'ri kelish kerak. Ha, grafik bo'yicha haydaydi. 18:00 da yetib kelish kerak, 8:15 ga reys qo'yilgan. Ekranga uramiz, layklarni bosamiz, подписка ni bosamiz. Sizlardan